Diqqat, shoshilinch xabar. 2023 yil yangi yil bayrami bekor qilindi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like va kanalga obuna bo'lganlar video oxirida 50 ming so'm egasi bo'lasiz. Diqqat, Sankt-Peterburgda yangi yil bayrami bekor qilindi. Barcha yangi yil ko'ngilochar ommaviy tadbirlar va hatto yangi yil korporativ partiyalari ham bekor qilinadi. Pul safarbar qilinadiganlar ehtiyojiga yo'naltiriladi deyiladi ma'lumotda.